Assalomu alaykum. Kanalim kuzatuvchilari, kanalimga xush kelibsiz. Hammaga xayrli kun. Mana biz ham har doimgidek musofirlikdagi yana bir xayrli kunimizni boshlab oldik. Va'daga vafo qilgan holda mana bu havuzga baliq tashlash jarayonini ko'rsataman degan edim. Mana bugun hozir baliq keldi. Shu baliqni havuzga tashlash jarayoni bilan sizlar bilan bo'lishmoqchiman. Mana bu mashinada baliq keldi. Mana ko'rinayotgan bo'lsa, buchkada baliq bor. Hozir shuni havuzga tashlaymiz. Mana qizlar, havuzga 88 ta baliq tashladik. Mana hurmatli obunachilar, havuzimizga baliqlarni hammasini tashlab oldik. To'liq video ololmadim, ora-orada video olib qo'ydim, sanab yozib turdim, adashib ketmaslik uchun. To'liq video ololmadim. Mana baliqlar mazza qilib suzib yuribdi. Mana bu baliq yon boshlab suzib yuribdi. Juda chiroyli. Kuzgacha bu baliqlar rosa kattaradi. 3 kilo, 4 kilolik baliqqa aylanadi, xudo xohlasa. O'tgan yilgi baliqlarimiz shunaqa 3 kilo, 4 kilo, 5 kilolik baliqlar bo'lgan edi. Bular ham shunaqa bo'ladi degan umiddamiz. Bu safar havuzga 88 ta baliq tashlandi. Barakasini bersin.